Yo'l avtomobillarida aksariyat hollarda farani yoqib o'chiradigan knopkalarni tizza bilan turtib olish ehtimoli bo'ladi. Ya'ni hisobiga knopka ichiga kirib ketadi. Ko'p usullarda shu muammo uchraydi. O'shani hozir qanaqa qilib o'zingizlar to'g'rilashinglar mumkinligini aytib o'tamiz. Mana bunaqa plastmassa bo'ladi. Buni hamma biladi, mana bundoq turadi bu. Hammadan shunday qo'lni tiqib, bitta tortsa chiqib keladi. Chiqqandan keyin qo'lni orqasidan tiqib, stekeri bo'ladi. Stekini chiqaramiz, mana birinchi bosamiz, keyin tortamiz. Bundan keyin buni bu yoqqa itaramiz. O'rtasida bosiladigan joy bor. Hop. Yana ham tushunarli bo'lishi uchun orqadan qo'lni tiqamizda, mana bunaqa bosadigan narsasi bo'ladi. Birinchi tepasini bitta itarib chiqazib olamiz. Keyin pastida bunaqa bosadigan narsasi bo'ladi. Buni ham bitta chiqazib olamiz. Barmoq bilan bundoq bossa itariladi. Mana bitta ushlab turadigan narsasi bo'ladi. Bunga ham qo'lni olib boramiz-da. Bundoq qilib bossa, bu ham chiqadi. Chiqqandan keyin yaxshilab qarasanglar, mana bunaqa plastmassalari chiqib ketgan bo'ladi. Stekerlari hozir chiqyapti, orasida zazorlari bor. Qo'linglar bilan bundoq qilib joyiga tushirib qo'ysanglar, bu zavodskiy holatiga qaytadi. Yoki mana bu ochilib ketgan bo'ladi. Shotlarni shunday joy-joyiga tushirib qo'ysanglar, xudo xolasa zavodskiy holatda ishlaydi. Qaytarib tiqib qo'yamiz. Bundoq qilib bo'ldi. Shunda shu bilan masala hal bo'ladi.